5 fevral G'ulji inqilobi Sharqiy Turkiston yaqinqi zamon tarixidagi Xitoyga qarshi ilib berilgan portlash xarakterli inqilob. Tarix koinotning vijdoni deydi astronom shoir Umar Hayyam. Shundoq bundan 20 yil burun Sharqiy Turkiston deb atiladigan bir jo'grafiyadagi kichkina shahar G'uljida yuz bergan G'ulja 5 fevral inqilobi insoniyat tarixiga tamg'isini urgan koinotning shundoqla Uyg'ur xalqining vijdoni ovozi. To'lgan badallar, tuproqda yotgan shehidlar bu vijdoni ovozni Uyg'ur tarixining oltin batlariga qo'ndirishimizni kutmoqda. Qahramoni bo'lmagan bir millatning kelajagi bo'lmaydi. Uyg'ur xalqi tarixning har qaysi davrlarida o'z qahramonlari, shehidlari va kurashchilari bilan faxrlanib kelgan bir millat. 5 fevral arxivlari Uyg'ur xalqining qahramonlik tarixi ichidagi qarmoqning qasriqidek bir bo'ligi. Biz tarixning ko'milib qilishini, vijdonning ko'milib qilishi deb qaraganligimiz uchun qo'limizga qalam oldik. Allah bizga intayin yuqori yaratish mo'jizasi bilan bergan anglash va so'zlash iqtidorimizni ishga solib, bu qahramonlik dostoniga shohid bo'lganlarning aytganlariga quloq berdik. 5 fevral G'ulji inqilobi haqida bilmaydiganlarimiz biladiganlarimizdan ko'p. So'zlayli, yozayli. Tariximiz oq qog'oz bo'lib qolmasin. Sharq Turkiston mustaqilligini qo'lga keltirish yo'lida issiq jonlarini taqdim qilgan, Allah yo'lida shahid bo'lgan barliq Sharq Turkiston o'g'il qizlariga Allah jannatul firdavs ato qilsin. Jannatul firdavs ato qilsin. Jannatul firdavs ato qilsin. 5 fevral arxivlari. Abdori Gülşen Abduqodir. Mikrofonda Abdusalom Uyg'ur. 5 fevral G'ulji namoyishga chiqish va chiqmaslik haqidagi munozaralar va oqibati. Bir 1990 yıldan 2000 yılgacha bo'lgan 10 yil vatanimiz Sharq Turkiston tarixida, jumladan G'ulji tarixida Xitoy tajovuzchilari bir tarafdan qo'sh til ma'rifi deydigan Uyg'ur tilini tarix sahnasidan yo'q qilish maqsad qilingan ma'rif sistemasini yo'lga qo'ygan. Yani bir tarafdan saxta heroin va yuqori graduslik aroq sharoblarni arzon bahoda to'kma qilib setish, Aydis kesilining yamirishiga ko'z yumish qatorliq usullar orqali Sharq Turkistonning haqdor egalari bo'lgan Uyg'ur xalqini bexud, abga va namratlik patqig'iga patirib, o'zlarining assimilyatsiya siyosatini yurgizishga tirishgan bir davr bo'ldi. Uyg'ur mahallari har kun degidek Aydis va zaharlik chekimlik sababidan o'lib ketgan yosh yigitlarning o'lim xabari bilan musibatlik edi. Buning bilan bir vaqtda Xitoy tajovuzchilari Uyg'ur ma'rifini yo'q qilish qadamini tezlatishga boshladi. Ili vadisini merkez qilgan rayonlardaki Uyg'oq Uyg'ur yoshlari Xitoy tajovuzchilarining Uyg'ur xalqini bir tarafdan zaharlab, yana bir tarafdan tili va dinini yo'q qilish orqali halok qilish qadamini tezlatayotganligini sezib,
butunlay aroq sharob va zahardan qo'l uzib, ona til madaniyati va urf-odat bo'shiga hisoblangan an'anaviy mashrab faoliyatini yo'lga qo'yib, axloqiy jihatda ajoyib zo'r o'ngishlish vaziyatini shakllantirdi. Uyghur millatidagi bunda hayat zo'r o'ngishlish Xitoy tajovuzchilarini bearam qilishga boshladi. Bu haqda ziyoratimizni qabul qilgan, ayni yillardagi ahvoldan to'liq xabardor, hozir ma'lum bir davlatda yashayotgan Uyg'ur ziyolisi mundaq deydi. Xitoy Uyg'ur xalqining bunchalik haybatli o'ngishib ketganini ko'rib sodiq o'tirolmay qoldi. Shuning bilan u dastlabda bu yigitlarimizni bütün meşreplerini kanunsuz deb meşreplerini to'sab uni yo'qotdi. Keynidan qarindoshlarimiz tantarbiya harakati bilan shug'ullanib, ya'ni futbol harakatini qanot yaydirdi. Xitoy kommunist kafirlari bo'lsa har qaysi joylardagi futbol maydonlarini suv quyib berib, og'dirib o'tib, ularning futbol o'ynashiga yo'l qo'ymadi. Hatta badan chiniqtirishlarini qanunsuz deb bekitdi. Joy-joylarda tamak chekmagan, aroq ichmagan, to'g'ri yo'lda bo'lgan qarindoshlarimizni turli sabablar bilan 3 dan 5 dan 10 dan qilib tutib turmaga akirish boshlandi. Shuning natijasida oxiri 1997 yili 2 oyning 5 kuni qarindoshlarimiz qo'llariga plakatlarni ilib, biz Allohning qonunini tanıymiz, Xitoyning qonunini tanımaymiz. Biz Allohni tanıymiz, Xitoyni biz tanımaymiz. deb lozunkalarni ko'tarib chiqib Xitoyga bevosita tinchlik namoyish o'tkazdi, bevosita qarshi turib uningga tinchlik namoyish o'tkazdi. Shu vaqtda qarindoshlarimizning qo'lida hatto bir kichkina qatorliq narsam yo'q edi. Nəhayət güzel tinchlik namoyish o'tkazdi. Lekin ashaddi Xitoy buni turli yo'llar bilan bu namoyishga batnomlarni choplab, o'zining munofiqlari orqali buqra Xitoylarni o'ldirib o'zlari keyindan bu ishlarni bu yosh yigitlarimizga otib, bizniki chilandek, oltindek chaqnab turgan yigitlarimizdan necha ming yigitimizni qo'lga oldi, ularni tutdi, turmalarga tashladi, ularni 20 yil, 30 yil muddatsiz kesdi. Şunun qatarda muşu ili inqilobi boshdan oxir rahbarlik qilgan, uni qanot yaydirgan Abduhalil qatorliq qarindoshlarimiz turmalarda shahid bo'ldi. Xitoy tajovuzchilarining mashrabni qandoq to'sqanligi va 5 fevral G'ulji inqilobining qandaq bir alohida tarixiy sharoitda maydonga kelganligi haqida to'xtalgan. Hozir Kanadada yashayotgan, ayni yillarda ili mashribi Jigdilik mahalla mashrab guruhisida muhim vazifalarni o'tagan Toyir Mejit apandi agar ayni yillarda G'uljidagi hamma mashrab guruhlari Abduhalil Mejitga agishib namoyishga chiqqan bo'lsa, u chaqda bu namoyish 10 ming kishilik namoyish bo'lgan bo'ladi deydi. Bu mashrab oxirgi vaqtda Xitoyniki yani besim bilan to'xtatishga majbur bo'ldi. Vallahi yani bu mashrabdan ayrılib qolmaslik uchun tantarbiya harakatini agar mashrab do'stimiz tantarbiya harakati orqali bo'lsa, bolalarni birlashtirib jamoatchilikni bir yaxshi yetaklab tantarbiya agar mashrab nuqtasi tantarbiyadan ipraylik qilgan faoliyatlarimiz dedi. Lekin tantarbiya faoliyatlarini Xitoy to'sib savrog'di bor. Onun yo'l bermagandan keyin shuning bilan bolalarning orasida norozilik kelib chiqdi. Abduhalil Mejit yetakchiligidagi nurg'un mashrab guruhlari va a'zolarini Xitoy tutishga boshlagandan keyin Abduhalil Mejit shu 5 fevral kuni namoyish qilib qarshi faoliyatga atrofdagi bolalar va hamkorlashgan billa chiqmoqchi bo'lgandan keyin bizni bu namoyishga boshda da'vat qilgan, sizlarni birga chiqinglar deb. Chunki G'ulji shahrida necha yuzlagan mashrab guruhlari mavjuddi shu davrning o'zida. Ba'zi mashrab guruhlari Abdusalom yetakchiligida, ba'zilari Abduhalil Mejit yetakchiligida, ba'zi vaqtlarda hamda Abduhalil Mejitningki hamda shu namoyish qilish taklifini hamda biz o'zimizning doirasidagi mashrab guruhlari maslahatlashib, hamda bu namoyish chiqsa hamda Xitoy baribir qirib o'tadi. Nurg'un bolalarimizni ayrılib qolamiz. Ona aqsiyan nurg'un
balla bilan qolmay uning urug'lari tonish bilishlar degandek nurg'un balla tutilib ketadi. Shuning uchun vaqtliq biz shu namoyishni qilmay, yani boshqa usullar orqali yani ballani yetaklashni o'ylashgan. Abdulhalim Mecid 5 fevral kuni namoyish chiqqandan keyin endi bizim Uyg'ur bo'lgandan keyin ularning qanliq bostirilganligini anglab, tutilib ketganini anglab, bizim endi uyda o'tirib turamiz. Demak, shu mashrabningki boshlanishi men 93-yilda qarayman, chunki biz mashrab o'ynagan vaqtimizda mashrab guruhlari maydonga kelmagan. Shu atishdan chiqqan Hasan Qarim boshchiligida biz mashrabni qurishtirdik. U odam hozir turmada muddatsiz kesilib ketdi. Qaysi turmada bu odam? Kunasda bir turmada deb aldim endi. Burun qabrim o. Hem hozir qaysi turmaga yetkildi, u odam hozir hayotmi, o'ldimi, buningdan xabarim yo'q. Shu odam boshchiligida biz mashrabni qurishtirib qoldi. Birinchi bizning nishonimiz endi mashrabga ballarni akrab, shu ballaga ish bo'lmasa, yaxshi bilan yomonni tuntish. Qancha odam tanlash shu chog'da? Odatda 30 o'g'il deymiz, lekin odatda 20 dan ortiq balla tutadi. Bir mahallada hamda o'z ixtiyori uningga sen cho'qim kirsa deb majburlash yo'qda. Ularga tavsiya qildik, mesela mashrab o'ynaydi. U mashrab Uyg'urlarningki burundan tortib davomlashib kelayotgan bir urf-odat faoliyatlari bo'lgandan keyin ota-onalar bak yaxshi qo'lladi buni. Chunki mashrab ballar adab axloq, yaxshi yomonni yaxshi o'rgatgandan keyin mashrab orqali ballar yaxshi bo'lib ketadi. Mashrab orqali ballarimiz endi ish bo'lmasa bir axloqiyat bo'lsa o'ngshiladi. Yomon ishlarni qo'l ustida deb ota-onalar bak xush bo'ldi, ota-onalar bak qo'llab-quvvatlab bizni bak yaxshi nima qildi. Shu chog'dagi g'uljaning umumiy vaziyati qanday? Masalan, zarlik chekimlar yayrab ketgan, aroq-sharob, hattoki boshlang'ich maktablarning oldilariga kelib shunchaki azon bog'ida aroq zarlik chekimlik sotgan shunday ahvollarni anglab turadi. Mushu haqidan ozoq to'xtalib. Shu vaqtning o'zida endi asos jihatdan siz degandek shu ballarda zarlik chekimlik chekish bek avj olgan. Endi aroq-sharob ichish, tomoq chekish deganlardan ko'ra bu zarlik chekimlik bek yomon bo'ldi. Chunki bu zarlik chekimlik shu kirishib qolgan bolalarning hammasi qisqa vaqtda o'lishga boshladi. Ketib qolib. Demak bu Uyg'ur bolalarga taqlayotgan azon bog'ida setilayotgan, hatto ba'zi bolalarga bekorlik berilib, xumo bo'lingandan keyin onun kendiki animene çıkıp setip, buna çıkıp setip. Lekin hem şükür ölükülük seç tuğan çağda bek azan. Hatta bir dihan balısımı ip çekerleydiğen adette. Yani bunu çekkendeki balık kısa vakitçe ölüp kıvatkan. Mesela aldı 3 ay kayını bir yıl bağmayla kitip kıvatkan. Ölüp kitip bağan buna ola. Demek bu zahirlik tamakıdın mı? Nurgun bir mesele bağımdı. Asal cihetten ballarını öldürüşler maksat. Şununla nurgun ballar bunu çek ülüvatkandıkken, nurgun aylıklar bunu aqsı veyran buluvatkandıkken, birinci maqsadımız şu ballarını şu yama yoldan qaytırış bolğandı. Bizim bir qalpaq kegizipmiş meşarım yoqtu etmişken degan asosda hukumat qarshi siyosiy gapni hech qachon qilmagan. Chunki bu meşaraplar har bir guruh qurilganda hukumatmi ish yo'llarni kirgizib, ba'zi bir bolalar soqchilar hatto biz keyin bilsak va hatto soqchilarmi shu odatda meşrab guruhlar a'zo bo'lib kirib, tinglab, anglab, bular qanday qilyotidi, nima deyotidi degandek nurg'un faoliyatlarda qatnashib kelgan. Ular ishni topolmagan. Demak bu meşrab asosiy maqsadi shu yoshlarni yomon yo'ldan qaytarib elish bo'lgandan keyin kuchni shuning markazlashtirib, siyosiy chetlab qilishdan hukumatning bir bana qo'yib meşrablarni bostirib o'tishdan ansirab, mushtaq yo'llarni tutishga majbur bo'lgan nurg'un meşrab guruh. Keyingi vaqtlar qilganda Abdulhalim Mejidning guruhidagi meşrab guruhlari hamda dinni asos qilganlik uchun asos nishonni shuning qartib hukumat ballarni tutishga boshlagandan keyin, ya'ni biz gapning beshi qaytib keldik biz. Demak Abdulhalim Mejid ballarni qutuldirish uchun namoyish qilib chiqqan. Namoyish qilib chiqqanda Abdulhalim Mejidning ballari bostirildi. Bostirilgandan keyin abim men so'zlab ilib aytgandek, ota-onalari, tuqqanlari, qarindoshlar ularning izdirigini talab qildi sharlik soqchidan. Ulumi qanliq bostirilgandan keyin 3-chi qitimda bu bizga zot chiqish yo'qcha bu namoyish qilib, bularga arz qilib berib, hammaning bari biz bir qator etilib, ulab tugab ketar ekanmiz. Tutulsak saq chiqmaydi ekanmiz. Ondan ko'ra qo'limizda nima kelsa shuni qilib intiqom olsa qildi ekan. degan maqsad
kelgandan keyin ana G'uljidagi bir turkum yoshlar tashkillanib, misol bu saramning aksi tursin salay, mashrab yapgan lekin namoyish qatnashmagan, mayli bitgandek nurg'un mashrab agarda Abduxelil Mijit butun mashrab guruhlarına tang chiqa olsa, u 10 ming kishilikdan ortiq namoyish bo'lib ketdi. Qahramon shehid Tursun Salaymi 5 fevral G'ulji namoyishiga qatnashmagan va namoyish qilib chiqishning tarixiy shart sharoiti teqi pishib yetilmadi deb qaragan inqilobchilarning biri. Aksine 5 fevral G'ulji namoyishiga qatnashmaganligi haqida to'xtalgan Tursun Salayning hozir Kanadada yashayotgan singlisi Busaram Salay mundaq deydi. Namoyishlar bormi akangiz bilan? Akam namoyish qatnashmagan. Akam namoyish qatnashmadi, lekin shu namoyish bo'layotgan vaqtlarda men o'chaqda mening cho'ng o'g'lim 1 yoshga kirgan vaqtda. 1 yoshga kirgan vaqtda. Men shu balni elib opamning uyiga qo'ng'in borgandim. Ba'zan akam televizorga qarab o'tirib, voy bu bolalar nima ish namoyish qildi, voy bu namoyishni qilmish bo'ladi deb tipirlab ketib boradi. Şunun bilan voy endi voy bu nima qilgandi deb biz shu televizorga qarab namoyishni ko'rib o'tirdik. Bundan keyin ertasidan boshlab shu mahalladagi akam bilan birga o'ynaydigan Yarmamat Qorim, bundan keyin Anvar Mati ismi bir og'ayimizning ismi. Shu balni, Abduvali degan bolalarni shu keyin bir oqshomdan boshlab tutib akatgan tutdi. Akatdi shu chog'larda bu akamma shundoq bir o'zilik bir nimada yurgandakcha işte bu qolganda bizni bu nimada qilganda deb o'ylab qolgan, lekin bu ishlar borligini o'ylamabdi uninki. Ayni yillarda Xitoy tajovuzchilari bir tarafdan mashrab o'ynashni qattiq cheklasa, yana bir tarafdan yoshurun tutqun qilishni boshlagan. Namoyish qilishning Xitoy hokimiyatida nihoyatda xatarlik bir oqibat bilan oxirlashadiganligini faraz qilgan oldin ko'rar Uyg'ur ziyolilarimi namoyish qilishni masala hal qiladigan unumli tadbir deb qaramagan. Bu vaqtda muxbirimizning ziyoratini qabul qilgan ahvoldan to'liq xabardor Uyg'ur ziyolisi mundaq deydi. Endi shu Abduxelil Mijitning keyin biz anglashlar qaraganda Abduxelil Mijitning aslida bu namoyish chiqish o'yi yo'q ekan, bu uzun mezgillik bir strategiya, mashrab orqali shunday yoshlarni o'xshash tuzash yo'lda ilib kelgan uzun mezgillik bir strategiya ekan to'q. Ammo Xitoy hukumatining yoshirin holatda bir kechada birsini, yana bir kechada birsini uzundirmaymish odamlarni bolalarni tutib ketgandan keyin biroqlar chiqib namoyish qilish orqali o'zimizni oshkorlab chiqayli degan maqsadda shunday chiqqan ekan, lekin buni hozir namoyishga chiqmasak bo'ladi, hozir pishib yetilmadi sharoitda degan o'xshamagan qarashdagi ixtiloflar bo'lgan ekan degan nurg'ulg'an muloyizlar bor jamiyatda. Siz bilan Abduxelil Mijit bilan ko'p hamsuhbatda bo'lgan, ko'p fikrlashgan birsi bo'lsangiz bilan shu ishga jihatiga shu masalalardan nimalarni bilsiz? Endi Abduxelil shu ishlarni yapgan vaqtida haqiqatan bizning ma'lum usul, taktika, chora, tadbirlarda fikr ixtilofimiz bor, cho'ng holat fikr ixtilofimizmi, shakl usul jihatlarda fikr ixtilof bo'lgan. Hatto aqallisimizmi o'z navbatida shu namoyishlarni chiqishniga oid yo'q deb qaraganman. Chunki biz oshkor da'vat qilamiz dedi. Men endi o'zimning bilgan diniy izimlarimga asos solganda oshkor da'vat Payg'ambar alayhissalomning vaqtida chunki Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomga da'vat qildi, Alloh oxiratdan xabar qildi. Alloh taolo men sening diningni butun qildim, islom dinini sening diningni qilib berdim deb shu aytib qo'ydi. Dinni endi hech kim dunyoda tadbirni qiyomatgacha islom dinini hech kim yo'qotmaydi. Shuning uchun bu oshkor da'vat shu davrga mansub. Peygamber Aleyhisselam'ın devrimi mensup. Bunu bugun kunga akishning hojati yo'q. Balki shu kunga aksak biz nurg'unlagan navqiron shirkatlarimizni Xitoy mushu banada hammani turmaga kirib ketdi. Necha ming bolalarimizni biz ayrilib qolamiz deb bunday fikr ixtilofini qo'ygan shu vaqtda degan mana hozir shu ideyada turibdi. Lekin endi uningki kaynida amaliyot hukumatniki ketkitida her bir mahallede 10'dan 5'ten 3'ten kılıp ballarını tutkalığı
Çünkü şu ballarını özüne tutkanlık sebep buldu mu, hani bunu kişilik bizden fikir ıhtıramız. Lekin bu noktada anadaki biz habersiz, anadaki bu da çıkıştı çıkkandayken haber taptım mevcut. Ammo mayli 5 fevral g'ulji namoyishini tashkillagan Abduxalil Mijit bo'lsin va yoki namoyish qilish tarafdori bo'lmagan Tursun Salay qatorliq Uyg'ur o'g'lonlari bo'lsin. Hammasi o'xshashla bir xil tragediyaga duch kelgan. Xitoy tajovuzchilari bu erkinlik jangchilarining hammasini intayin og'ir, qiyin qistoqlarga duchor qilgan va bularning oqibati o'lim bilan oxirlashgan. G'ulji shahridagi bir davrga vakillik qiladigan Uyg'ur yoshlari Xitoy tajovuzchilari tarafidan qirilib tugagan. Beşinci fevral arxivlarining 14 qismi vaqt munosabati bilan mush yerda oxirlashdi.